Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Olimpiada 3 kuni hamyurtimiz Nodirbek Yoqubboyev o'yinini tahlil qilamiz. Bugun u qora donalarda xorvatiyalik Sasa Martinovichga qarshi dona suradi. Demak, o'yinga yuzlansak. D4, Otf6, C6, E6, Otf3, D5, Otc3, Filbator Nodirbekni yaxshi ko'rgan debyutlaridan biri. Farzinator Otc6, E3, Rokirovka, Fd2, Rxe8, A3, Fe8. Tezda yurishlar qilayotganim sababi bularni hammasi teoriya, ikkala taraf ham bu narsani bilishiga ishonchim komil, o'shaning uchun ortiqcha to'xtalib o'tmayapman. Fe2, H6, rokirovka, A6. Hali hamon hammasi teoriya, tomonlar hech qanaqa syurpriz qilgani yo'q bir-birovi uchun. Ruxada 1, DC, Fc4, Fd6. Mana bu yurish kompyuterga yoqmayapti. Aslini olganda bunda g'oya bor, E5, DE, ot E5 urush g'oyalari, lekin negadir kompyuterga bu narsa yoqmayapti. E4. Bu yurish ham aslida oq tarafdan qarasak, odam qiladigan yurish. Lekin Temir do'stimizga afsuski bu yurish ham ma'qul kelmayapti. Fd7, farzin c2, e5. Demak, markazdan piyoda surildi. Nodirbek markaz bo'ylab o'yinni davom ettirmoqchiligini e'lon qilyapti. D ot e5, ot e5 fil e5, h3. B5, fil A2, C5. Boya aytib o'tganimizdek, hamyurtimiz Nodirbek Yoqubboyev markaz bo'ylab o'yinni davom ettirmoqchi. Rxe1, hozircha F4 tayyorlanyapti nazarimda. C4. Qayerdadir A2 fili o'yindan chetlatildi. Fil B1 aynan chetlatilgani uchun fil B1 liniyadan F4 E5 tayyorgarligiga yana bir qo'shimcha yurish sifatida qilindi. Ot H5. Mana bu yurish ko'rinishdan yaxshi yurishga o'xshagani bilan aslida xato bo'lib chiqyapti. Sababi menimcha ot D5 bilan bog'liq, ya'ni D5 dagi muhim katagimiz raqibga topshirilyapti. Fil E3, Rxe6, Rxd5. Ikkala tarafdan ham ketma-ket noto'g'ri yurishlar. Rxe6ga gap shundaki, agarda raqib farzin D2 yurishini topganda katta ustunlik beryapti Temir do'stimiz. Endi esa keyingi yurishlarga o'tsak, Rxd5, farzin C7, Rxc5. Mana bu yerda ham to'xtalib o'tishimiz kerak. J4 yurishi juda ham muhim ekan. Kompyuter aytishi bo'yicha J4 yursa, hali hamon oqlarda katta ustunlik bo'lishi mumkin. Lekin bu yurish topish albatta oson emas. Rxc5 qilindi. Odam qiladigan yurish desak bo'ladi. Xato deb aytish noto'g'ri biroz. Rxc6. Mana bu ham aslida normal yurish, lekin afsuski bu ham qo'pol xato ekan. Ya'ni agarda mana bu vaziyatda Rxe5 ursa, vaziyatimiz ancha chigallashib qolar ekan. Otd5 raqibdan yana ketma-ket ikkinchi xato. Farzin d6, Rxc6, Fc6, Rxd1. G'oyani tushunsa bo'ladi, qayerdadir farzinga noqulayliklar tug'dirmoqchi. Fd5, Rxd5. D5dagi otdan darhol qutuldi Nodirbek. Farzin e6, farzin d2. Otf6, Rxd8, Rxd8, farzin d8 va farzin e8. O'yinda enshpil yuzaga kelyapti. Farzin e8, Otf8, Fc1. Bu enshpilga borishdan sabab menimcha Nodirbek 2 filga qarshi o'ynayotgan uchun vaziyatda eng kamida durangni saqlab qolish uchun, vaziyatni stabil olib borish uchun ham menimcha bu vaziyatga borgan va enshpilda biroz o'ynab ko'rgan desam ham bo'ladi. Otd6 shoh f1, f6 shoh e2, fd4, fc2. Shoh f8. Bu vaziyatni baholasak taxminan teng deb bemalol ayta olaman. 2 fil ustunligi bo'lgani bilan farzin flangida oqlarda bitta piyoda kam va qoralarda esa piyodalar joylashuvi juda ham yaxshi joylashgan. O'shaning uchun hech qaysi sipohimiz faollikni yo'qotmagani uchun bu vaziyat bemalol teng deb ayta olaman. Uning ustiga B2 da oqlarni kamchilik bo'lgan piyodasi bor. Oq fil esa buni himoya qilishga majbur. F3, shoh E7, B3, shoh D7, BC, OC4, A4. Demak, kamchilik bo'lgan 2 piyodasidan oqlar qutulishga harakat qilyapti. Shoh C6, AB, shoh D3, shoh C5, fil B3, fil B2, fil B2, ot B2. Fillar almashdi, lekin vaziyat hali hamon teng. Shoh C3, ot A4, shoh D3, ot B2, shoh C3, yana ot A4. Demak, tomonlar mana bu vaziyatda durangga rozi bo'lishgan. O'yin ham teng edi. Enshpilda yutuqqa imkoniyat albatta yo'q. Nima bo'lganda ham Nodirbek o'rtada biroz risk qilib ko'rgan g'alabaga, lekin raqib ham ancha tajribali harakat qilgani uchun o'yinda stabillikni, ya'ni yutqizmaslikni birinchi o'ringa qo'ygani uchun o'yinda qora donalardan durang qilgan. Men o'ylayman, yomon emas. Jamoamiz uchun muhim ochko. Eng muhimi stabillik, ya'ni Nodirbek o'yinlarni asta-sekinlik bilan stabil ravishda
kuchaytiryapti. Oq donalarda o'tgan o'yinda g'alaba qozongan bo'lsa, bugungi o'yinda qora donalarda durangga imzo chekdi. Do'stlar, bizda hozircha shu. Keyingi video tahlillarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.